Ulgurib qolmagan mijozlarimizni talab va istaklariga binoan biz katta chegirmamizni 30 dekabrgacha cho'zdik. Misol uchun, ushbu 7 metrli Madonna gilamimiz 1 million 300 ming, 1 million 400 ming so'm sotilgan. Hozir chegirmadagi narxi 840 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Navbatdagisi yagona nomli metrli gilam hisoblanadi. Eniga 3,5 metrli, oldingi narxi 320 ming so'm sotilgan, 1 metr narxi hozir chegirmadagi narxi 266 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Chetlari кожа li, popili, sebbob, Eron nomli gilamimiz размер i 3,5 ga 5 metrli, ikki xil tovlanuvchan. Oldingi narxi 2 million 300 ming so'mga sotilgan ushbu gilamni chegirmada 1 million 825 ming so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Orqamdagi Madonna nomli gilamimiz eniga 3 metrli, oldingi narxi 1 metri 150 ming so'mgacha sotilgan. Hozir chegirmadagi narxi 1 metrini 120 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Shoshiling, ulgurib qoling. Manzilni tushuntirib o'taman. Manzil: Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Mo'ljal, prokuraturani ro'parasida joylashgan O'mali gilamlar markazi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.